mana uyimni oldidagi joy hamma bugungi dam olish kunini zo'r o'tkazyapti. Mana Seulning qoq o'rtasi. Juda zo'r joy. Osmon tip-tiniq. Bulutlar mazza, zo'r joy. Yosh bolalarni ana bu joyda o'ynashini. Mana bu mashinalar juda ham ko'p joy. Mashinalarni ko'p qo'yishib, qizlar hammasi oilalar dam olishmoqdalar. Zo'r. Uyimiz oldi zo'rda hamma shu kelib baxtli kunlar.